Assalomu alaykum, qadrli do'stlar, qadrli obunachilar. Siz yana Farhod Do'stov kanalini kuzatib boryapsiz. Do'stlar, bugungi videomizda Farg'ona viloyati Toshloq tumaniga keldik, ya'ni Devo Textil oldida ko'chada xonadondamiz. Juda ko'pchilik yozganda Farhodjon Qirg'iz Beshkekni bo'g'o solovlardan chiqaring, puli yengillari bo'lsin, sifatlari zo'ri bo'lsin deganlar uchun maxsus video bo'ladigan umiddaman. Batta hozir hammasi bo'g'oz. Necha oylik bo'g'oz, nechinchi tug'ishi, narxi necha pul, dastavkasi bormi? Hammasini video davomida bir sizlarga ma'lumot berishga harakat qilamiz. Agar kanalimizda mehmon bo'lsangiz, podpisatsiya tugmasini bosishni unutmang. Like bosib, kanalimizni qo'llab-quvvatlab qo'yasiz degan umiddamiz. Sizlar ko'p kuttirmagan holatda, bo'lmasam biz o'z videolarimizni boshladik. Aka, batta soni nechta, narxi necha pul, dastavkalari qanaqa endi o'zingiz bir qator, bir voshdan qattiq qo'ylari? Yo, Qirg'izistonda qo'ylari. Qirg'iz Beshkek. Edilbay qo'ylari. Birinchi tug'ish, ikkinchi tug'ish qo'ylar. Birinchi, ikkinchi tug'ish qo'ylarimiz. Doktor, yosh qo'ylar hammasi bular. Soni 15 ta. Soni 15 ta. Hammasi tani joni sog', yemasa, ichmasa bir hafta kerak desa bular qo'ylar. Hamma yo'q joyida. Tumorlarigacha bor qo'ylar. Quloqlarida baldaqlar bor ekan. Asosiysi quloqida eni bor xolos, kesilmagan ekan-a bular-a? Quloqi butun ekan. Bular bekitiktasini quloqi ham nomerlarigacha bor qo'ylardi. Aka, endi hamma narsani naq qiziqtiradi-da. Yopishtirib o'pdimi bir diqqonchasiga aytaylik, bir odamlar olib maza qilsin. Yopishtirib 3 milliondan o'pdimga. 3 milliondan. 3 million. O'pdimi gap? O'pdimga. Hammasini olgan odamga. 15 tani mana shuni 3 milliondan beraveramiz. 3 milliondan 15 tasini olgan odamga 3 milliondan aka. 3,5 million, 3 million 300 naqa yerda yo'q. 3 milliondan yopishtirib mana bir joyda hammasi yosh bo'ldi. Birinchi tug'ma, ikkinchi tug'ma. Hammasini olgan odamga sal kelishtiraylik. Optimasi 29 dan qilib beramiz. 2,900,000 so'mdan, ha? Farhod tuzdan olyapman deydigan bo'lsalaring 2,900,000 so'mdan qilib beriladi hammasini olgan odamga. Ichida tanlab olaman desa nech puldan beramiz, aka? Tanlab olaman desa kelishamiz, ortiqcha raisga qilmaymiz. Ortiqcha kelishiladi. Hammasi tishlarigacha ko'rsatdim. 2 yashar qo'ylar bormi? O'sha ichida ko'rsatsa bo'ladimi tishini bir qator? Buni oldi qachon tug'adi, ketdi qachon tug'adi, aka bularni? Xudo xolat dekabrda oxirida tug'ishni boshlaydi. Dekabrda oxiridan tug'ishni boshlaydi. Boshlaydi. Demak, yanvarga oxirigacha tug'ib bo'lar ekanda, yanvarda oxirigacha hammasi tug'ib bo'ladi. 2 yashar. 2 yashar. Bu birinchi tug'ishi bo'ladimi? Birinchi tug'ishi. Qo'ylarimiz 2 tug'ish. Qo'ylar ham simjun ham mana qarang, simjun juda chiroyli ekan, bular ham. Holatlari ham zo'r ekan. Bolalar ham bo'ladi zo'rki. Qo'chqorlarni ham ko'rganmiz. $1000 dan ortiqli qo'chqorlar qo'shgan egasi. Yaxshi qo'chqorlar qo'shilgan unisiga ham. Ha. Endi do'stlar, 2 oy qo'y boqib turib, 15 ta qo'yimni 30 ta qilaman deydiganlar, men bola olsa bo'laverar ekan-da. Ikkinchi tug'ishi. Tumorlarigacha qo'ylar. Mollarigacha bor. Bularni ichida egizchak, egizchaklar ham bormi? Yo'q. Yo'q, uni endi bilmading, Farhodjon, buni nima deyalmi, chiqib qolishi mumkin. Egiz chiqib qolishi mumkin. Hammasi rangi toza qo'ylar, hamma joyida. Endi 15 dona oladigan bo'lsa, 2 oy boqishadigan bo'lsa, 30 ta bo'ladi-da endi, to'g'rimi? Kamida, xudo xolasa 30 ta bo'ladi. Endi egiz chiqib qoladigan bo'lsa, undan ham oshishi mumkin. Ular ham joyida buni. So'raganlarga yana bor. Zakasi bilmag'nisi qo'ylarimiz. Yana orqasi bor. Kelaveradi yana. Bor, kelaveradi. Bunaqa narsa aka. Hozir 5 ta oldim deylik. Men Vodiydanman, yo Andijondan, yo Namangandan. Dastavkalarini qanday qilamiz? Dastavkasini Vodiy bo'yicha qilib beramiz. Bepul bo'lsa, O'zbekiston bo'yicha. Hammasini olsa, O'zbekiston bo'yicha bepul. Bepul. 5ta, 4ta oladigan bo'lsa, Vodiy bo'yicha bepul qilib beramiz. 3ta, 4ta olinadigan bo'lsa, Vodiy bo'yicha dastavkalari ham bor ekan. Bularda asosiysi sog'lom, ha, unaqa bit-mit, yo'tal, putal, unaqa narsasi yo'q, ha? Unaqasi yo'q qo'ylar bo'lgan. Nimalari ham qilindi sog'lom joyda. Oborib boqishsa bo'ldi ekanda, 2 oy boqib turib ko'paytirilsa bo'ldi ekan. Ko'payveradi, xolos. Yosh qo'y. Avvalosi yosh qo'y bu qo'y. Sporti bor qo'y. Hammasi. Hali 6 yashar, 8 yashar qo'y bas. Nimalar bolasini olishaveradi. Hozir sizlarga zakaz qilishadigan bo'lsa-da, bu sotilib ketadigan bo'lsa, qo'chqorlaridan masalan, kattalaridan mashina Edilboyda olib kelib beraverasizmi? Zakaz bilan olib kelib beraveramiz qo'ydi. Zakaz ham kelaveradi.
Agar dostlar sotilib ketadigan bo'lsa, bular yana telefon qiladigan bo'lsalaring, yana buni keti bor, yana kelaverar ekan. Hozir 15 dona bor. Eng asosiysi hozir Tojikistondan tushgan bo'g'ozlari ham bor bularni, sheriklari. Syomka qilib hozir ularni ham bir qator chiqaramiz. Aka, masalan, parallelikda ikkita zo'r-zo'rini parallel bir savdo qilaylik. Masalan, men savdo qilib qo'yaman, qiziqqanlar shart olaveradi. Hoppa. Holati ham. Hammasi mana tushadigan holati, makkalalarigacha mana shu qo'lda nomeri ham bo'ladi mana. 81 ekan oxirgi qo'y. 48 81 nomer ekan. 48 63. 48 63. Mana ikki qo'ydi. Ikkinchi tug'ish. Ikkinchi tug'ish bitadan. Hozir mana shu ikkovga qancha beray aka? Ikkovga? Ha. 3 milliondan beraveraman. 3 milliondan 6 million. 6 millionga beraveraman ikki qo'yib. Ularda ham mana o'z pullar ham yo'q, to'kib tashlaydi. 5.5 ga bitmaydi aka, va? Nabaga bo'lmaydi farhodjon. 5.5 ga bitmaydi. Chicha qo'shsa bitadimi? Kelishamiz farhodjon. Yo'lda chicha qo'shsa bitadi. Bizdan olib odam baraka topsin deymiz. Xudo xolasa qo'ylarimiz yaxshi hammasi. Keni sog' yemaq ichmaq joyida. Xo'p, 6 millionga O'zbekiston bo'yicha dastavka qilib beramizmi bo'lmasa ko'kka? Mana shu qiziqqanlar bo'ladigan bo'lsa, ikkovini olaman. Parlonni savdo qilib qo'ydik do'stlar. Qiziqqanlar bo'ladigan bo'lsa, mana shu 6 million, 3 milliondan ko'p 6 million bo'lyapti. O'zbekiston bo'yicha dastavkasi bor qilib berilyapti. Bular nechinchi tug'ishi edi bular ikkovini? Ikkinchi tug'ishda. Ikkinchi tug'ishi. Qo'ylarimizni e'tiboshi ham zo'rda. Ikkovi ham ikkinchi tug'ishidan. Ham hamma yo'q joyda qo'ylarimiz. Mana rangini ham ko'ryapsizlar, svetini ham, sveti ham rangi toza mana. Oldilari mana tulashni boshlagan mana. Metdan tulab ketyapti ko'rayotgan bo'lsalaring, bular ham xuddi o'shnaqa, bo'yindan tulashni boshlagan mana. Gap yo'q. Qiziqqanlar bo'ladigan bo'lsa, ekranga nomer qo'yib berganmiz. Ko'raveramiz. Ekranga nomer qo'yib berganmiz, bemalol telefon qilib murojaat qila olishlar mumkin bo'ladi do'stlar. Agar sotilib ketadigan bo'lsa, buni yana keti bor, ketidagilarni ham xolaganini tanlab olaverasizlar. Do'stlar, videomizda qandaydir xato kamchiliklarimiz bo'lgan bo'lsa, sizlardan uzr so'rab qolamiz. Xato kamchiliklarimiz kommentariya yozib qoldirsalaring, keyingi videolarimizda to'ldirib ketishdi. Harakatda bo'lamiz, xatolarni yo'qotamiz inshaalloh. Yana sizlarni qandaydir videolar qiziqtiradigan bo'lsa, kommentariya yozib qoldiramiz. O'sha videolarni sizlarga chiqarib berishga qo'ldan kelgancha harakat qilamiz. Do'stlar, doimo sog' bo'linglar. Barchani chorvasiga omad tilab qolamiz.